Nizami İmam'daki Toshkent Davlat Pedagogika Üniversitesi'nin a'lo jamoasi. Marhamat. Ichiga qaraganda bu narsa 6 yoshgacha davom etar ekan, keyin o'zidan o'zi o'tib ketar ekan. Ha, yaxshi, yaxshi. Bo'lmagan gap. Kamida 24 yoshgacha davom etadi. Mani ustidan kulyaptimi bu? Asabiylashma, asabiylashma. Bilsang, agar hamma kasalliklar asabdan kelib chiqadi. Yo'q. Finalda turibsan, maza qilib rohatlansang-chi. Ey! Ja rohatlanvormalaring, ayrim bir kasalliklar rohatlanishdan ham kelib chiqadi. Agar hop qo'limda nima borligini topsanglar, o'sha narsani sizlarga beraman. Sotuv telefon. Yo, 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 yo. Nasqaloq. Yo, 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 topaman. Jivachka. Shaharmi? Ha. Etoringmi? Ha. Voy, arflemi eng katal chiqib kelyapti bo'lamiz. Abolle? Ha? Nima qilasizlar? Erkaklarning ishiga aralashma. Azizlar, hozir mana bizning futbol fanatlari o'yindan keyin o'zlarini qanaqa tutishadi? Marhamat. Mana sizga buyuracak, qanaqa buyuracak, qanaqa buyuracak. Arablar zo'r o'ynar ekan. Bu mamma shimotkalaringa qaraganda sen menimcha arablardansan ha? Xuddi shunday. O roningga tur, normalni tur. Bo'lmasa basharingni biz tashlaymiz. Tushunmadim. Voy! Ha, bu bizning muxlislarimizning ahvoli. Albatta. Lekin qadimda ular bunday bo'lishmagan, sal boshqacharoq bo'lishgan. Aytishlarga qaraganda bugun arablar jamoasi juda ham ajoyib o'ynar emish. Voy, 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 voy. Ay, taqsir olam. Biz tomonga bir qadam ranjida etsangiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mulla bo'ling. Taqsir qaddi qomatlarini rostlab olsalar, aks holda bu gulgun chehrangizni mana shu stadionimizning qoq markaziga bejab qo'ygaydirmiz. Ay, tushunmadim. Voy! Ay, hay, Mavlono. Uyat bo'ladi. Meni afu etgaysiz. Voy! Oh! Endi bizning sevimli shoirimiz Bobur Bobomurod
Alisher Navoiyning kitoblarini mutolaa qilib o'tiribdilar. Marhamat. Ana endi Alisher Navoiy Bobur Bobomurodning kitobini mutolaa qilib o'tiribdilar. Uzur. Mavlana, kitap almışı kaptı. Bana indi şairi kitapları. Bunday kitabını okumak lazım. Oğlum eke. Hala benim. Bana maşı futbol sohası da bitti soğal kızıktırı vattı de. Futbol sohası. Futbol sohası da. Bana bizim futbol oyuncularımız hücumda yakış oynaşadı mı yok ki himoyada mı? Bizim futbolcularımız toyda yakış oynuyor, toyda. Ha, Uzbekçe toylar yarışadı. Bana misal için sozandalar. Toyga borishadi, evaziga pul olishadi. Shifokorlar, bemorlarni davolashadi, evaziga pul olishadi. Fakat biz quvnoqlar va zukkolar ishtirokchilari bitta qarsak uchun ishlaymiz.